assalomu alaykum bugun rossiyaning tarixi haqida gaplashamiz rossiyaning tarixiga qaraydigan bo'lsak rus xalqining kelib chiqishi aslida slavyandir slavyanlar bir daraxt deyiladigan bo'lsa bu daraxtning bir shoxi belarus bir shoxi ukrain bir shoxi rus xalqidir slavyanlar sakkiz yuz sakson ikkinchi yilda kiyev knyazligini tashkil qilgan kiyev knyazligi degani bir o'rtada qal'a bo'lgan va atrofda o'rmonda insonlar yashab yurgan ya'ni slavyanlarni tarixiga qaraladigan bo'lsa ular doim o'rmonda yashab kelgan bir xalq bo'lgan keyin sakkiz yuz sakson ikkinchi yilda kiev knyazligi tashkil qilingan ya'ni bir qal'ada davlat boshqarilgan bo'lsa knyazlik o'zini ma'lum bir hududi bo'lgan va aholisi unga bog'langan to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda kiyev knyazligi xristianlikni qabul qiladi bu juda ham muhim dinni qo'shayotganim sababi keyinchalik o'sha şey, bosqinchilik bo'ladimi yoki tashqi aloqalar bo'ladimi hammasida aynan shu din bilan ham bog'lanadigan nuqtalar bor bir tarafda slavyanlik tursa bir tarafda din bo'ladi yillar o'tib kiyev knyazligi parchalanadi parchalanganidan keyin moskva knyazligi tashkil yani qilinadi moskva knyazligi ya'ni kiyev knyazligi bo'lsin moskva knyazligi bo'lsin davomiy boshqa davlatlarga soliq to'lab kelgan o'lpon to'lab kelgan soliq to'lab kelgan o'n to'rtinchi asrda moskva knyazligi kimga soliq to'lagan oltin o'rdaga oltin o'rda o'sha paytdagi kuchli davlatlardan biri edi mana bugungi kunda ham amerika bor britaniya bor germaniya bor yaponiya bor kuchli kuchli davlatlar bora xuddi shu kabi o'sha davrda o'n to'rtinchi asrda kuchli davlatlardan biri oltin o'rda edi va yana kuchli davlatlardan biri temuriylar davlati edi ya'ni amir temurni davlati va amir temur to'xtamishxon bilan jang qilib oltin o'rdani boshqarayotgan to'xtamishxon bilan jang qilib g'alaba qozonadi amir temur o'sha vaqtda oltin o'rdani ustidan g'alaba qozonganidan keyin moskva knyazligini bosib olmaydi nima sababdan bosib olmaydi ibn fazzlan degan odam sayohat qiladi va sayohatnoma asarini yozadi sayohatnoma asarida aynan o'sha knyazligi hududlariga boradi va aytadiki bu yerda hech qanaqa bir binolar yo'q inshootlar yo'q o'rmonliklardan iborat va o'rmonni ichida qabila qabila bo'lib yashayotgan insonlar bor xolos degan ya'ni o'sha vaqtda bizda tom tom kitoblar yozilgan bo'lsa registon o'sha paytda qurilgan bo'lsa hunarmandchilik ilm ma'rifat rivojlangan bo'lsa amir temurni moskva knyazligini bosib olishida bir manfaat yo'q edi islom karimovga iqtibos keltiriladiyu ular oyog'iga somon bog'lab yurgan paytda bizni bobolarimiz osmonda yulduz sanardi deb aynan bu o'sha rossiyani moskva knyazligi bilan bog'liq aytilgan gap edi umrini astronomiya rivojiga bag'ishlagan ulug'bek o'n beshinchi asrda dunyodagi eng yirik rasadxonaga asos soldi ikkinchi jang bor muhim jang yildirim boyazid bilan amir temur bobomiz urushadi va g'alaba qozonadi va usmoniylarni davlati ham zaiflashadi bir ming to'rt yuz ikkinchi yilning yigirma sakkizinchi iyulida amir temur mashhur anqara jangida usmonlilar sultoni yildirim boyazid boyazidv nitor jangda turk sultoni asir tushadi ushbu g'alabadan keyin amir temur butun kichik osiyoni bo'ysundiradi boyazidning mag'lubiyati usmonlilar davlati jadal taraqqiyotini bir necha o'n yil ortga surdi oldin oltin o'rda parokanda bo'ladi amir temur g'alaba qozonganidan keyin amir temur g'alaba qozongandan keyin usmoniylarni davlati zaiflashadi hattoki yevropani bosib olish ellik yilga istanbulni bosib olish ellik yilga kechikdi deb aytiladi usmoniylarn davlati zaiflashadi oltin orda zaiflashadi va bu bilan birga yevropadagi davlatlar va shu qatorda moskva knyazligi ham yengil tin oladi yengil tin olgandan keyin bu uni kuchayishiga kuchlanishiga sabab bo'ladi va bir ming besh yuz ellik ikkinchi yilda qozon xonligini qo'lga kiritadi qozon xonligini kim qo'liga kiritadi ivan vasilyevich degan kinoni ko'rgansiz a doimo bolalikdan o'sha kinoni ko'ramiz va kulib tomosha qilamiz va o'sha kinoda bir kadr bor aytib qo'y ularga bir yo'la qaytishda qozonni ham olishsin qayta ovora bo'lmasliklari uchun bu qanaqasi axir otaxon qozon o'zimizniki allaqachon olganmiz uni yo'g rost sal shoshibsizlarda bir qoshiq qorninn keshib yaxshi yaxshi bo'lsanglar yaxshi bo'libdi qaytarib bermaymizku yana aynan o'sha kadr aslida biz xafa bo'ladigan g'am chekadigan hattoki yig'laydigan kadrimiz aslida nima sababdan chunki qozon xonligi turkiy xalqlar edi va musulmonlar edi ivan grozniy ivan Vasilievich bu ivan grozniy ivan grozniy 22 yoshida qozon xonligini oladi va oradan ozgina yil o'tgandan keyin astraxanni oladi bu bilan markaziy osiyoga kirib kelish yo'llari ochiladi <tuhlar> rossiyani boshqaruviga taxtiga pyotr bir o'tiradi o'n yasharli bola taxtga o'tirgandan keyin onasi vafot etadi va yigirma to'rt yoshigacha o'gay akasi bilan davlatni boshqaradi pyotr bir qiziq ma'lumotni aytaman bolalikdan uni tarbiya qilgan bir inson bor afrikalik inson bo'ladi va bu afrikalik inson pushkinni bobosi bo'ladi забудь ут ты женатый человек petr bir davlatda katta bir islohotlarni amalga oshiradi bu islohotlar nima askarlarning qurol yarog'ini o'zgartiradi o'sha vaqtda g'arbni madaniyatini o'ziga qabul qiladi masalan saroy ichidagi protokollar bo'ladimi banketlar bo'ladimi bal bo'ladimi o'zaro muomala munosabat kiyinishlar hamma narsasi g'arbdan oladi va asosan fransiyadan oladi birinchi islohot harbiy ikkinchisi madaniy va uchinchisi ilm fan ilm fanga juda yam katta e'tibor beradi o'zi olimlar yetishtiradi va bu olimlarni ko'pini yevropada o'qitadi va o'qitgan bu olimlarini keyinchalik markaziy osiyoga razvedka uchun jo'natadi razvedkachilarni markaziy osiyoga jo'natishdan avval askarlar jo'natiladi chor rossiyasini askarlari boradi xivaga hujum qiladi va mag'lubiyatga uchraydi ekspeditsiya boradi va ular qatl qilinadi va undan keyin chor rossiyasi hukumati aytadiki bizni demakki bu xiva xonligi buxoro amirligi qo'qon xonligiga hujum qilishimizga hali vaqt bor ekan deydi va o'zi yetishtirgan o'zi maxsus o'qitilgan insonlarni razvedka uchun markaziy osiyoga o'sha uchta xonlik buxoro amirligi qo'qon xonligi va xiva xonligiga jo'natadi markaziy osiyoga kelib nimalarni o'rganadi birinchisi yer osti boyliklarini qazilma boyliklarini aytishingiz mumkin bir ming yetti yuzinchi yillarda insonlar o'sha paytda texnika rivojlanmagan yer osti boyliklarini qanaqa qilib o'rgangan bo'lishi mumkin desangiz aynan o'sha ilm fanga e'tibor bergani uchun ham insonlar yevropadan o'qib kelgan insonlar maxsus shu masalada o'qigan va ikkinchi o'rgan o'sha yer osti boyliklarini o'rganish uchun ikkinchi asosiy masala tarixni o'rgangan ular kelib turib bizni tariximizni o'rgangan tariximizni o'rganib o'sha joydagi geografik va geologik manbalarni titkilab chiqqan va uchinchisi mahalliy aholidan so'ragan mahalliy aholi bilan fikr almashgan bu razvedkachilar kelib tarjimon qiyofasida bo'lgan savdogar qiyofasida bo'lgan elchi qiyofasida bo'lgan turli xil qiyofalarda kelgan insonlarga hadya bergan o'sha paytdagi amaldorlarga hadya bergan va davomiy razvedkalar olib ketgan birinchisi yer osti boyliklari bo'yicha ikkinchisi yer usti boyliklari poliz sekinlari paxta va hokazolar uchinchisi harbiy imkoniyatlar masalan o'sha paytda xonliklarning harbiy salohiyati qay darajada shularni o'rgangan va insonlarni demografik holati masalan qayerda qanaqa qabilalar bor va qaysi qabilalarni nima muqaddasoti bor ularni masalan tomirni bosish uchun bu narsa keyinchalik foydali bo'ladi masalan bugungi kunda aytiladiyu xalqimiz bir birini yegani uchun bir biriga qarshi bo'lgani uchun yo bo'lmasam xonliklar bir birini go'shtni yegani uchun deyiladiyu aynan o'sha bir ming yetti yuzinchi yillardan boshlab qilingan razvedkalarning natijasida bu narsa o'rganib chiqiladi demografik qazilma boyliklari harbiy imkoniyatlar va oradan yillar o'tganidan keyin bir ming sakkiz yuzinchi yillarni o'rtalariga kelib hujumni amalga oshiradi hujumni amalga oshirish uchun nima sabablar bor edi ichki sabablar masalan xonliklar ichidagi sabablar bor tashqi sabablar bor bu haqida keyingi dasturda gaplashamiz